Alloh hammani har xil sinaydi-da, kimidir rosa avtoritet beradi unga, vobще zvezda bo'lib ketadi. Kimdirlar yulduzli kasalligi uchraydi. Kimdirdi millioner qilishi mumkin ichlaringda. Va hokazo, va hokazo. Ana shetda zo'r urushqoq, boy, kambag'al, hurmatli, hurmatsiz, shunaqangi bolalarni ajratib, unisi bilan yaxshi, bunisi bilan yomon muomala qilayotgan bola bo'lsalaring, biling, siz Allohdan qo'rqmaysiz. Nimaga? Allohdan qo'rqqan va uyatgan inson bunaqangi yomon, gunoh, beodoblik ishlarga qo'l urmaydi. Allohdan qo'rqqan insonni telefonida hamma yo'q shakarob bo'lib yotmaydi. Nashida ham bor, Qur'on ham bor, Maviza ham bor, Madonna ham bor. Hammasi bor. Kiring telefoningizni MP3 siga.